Bilasizlar, Xorazmning baliqlari eng mazali, ta'mi o'ta mashhur bo'lgan. Bu baliqlar ham Xorazmdan olib keltirilgan. Ko'zinglarni oldida ushagan balig'inglarni shundoq qovurib, xorazmcha shirin, mazali qilib tayyorlab berishar ekan. Tilla restoranining maxsus avtorskiy somsasi. Mana. Wow! Вообще mazali. Vallahi güzel. Vallahi güzel. Sen yedsen-ka? Ya yedim ben az önce. Eng mazali joyi. Shunaqa mazali. Tilla restoraniga katta alohida rahmat. Hamma ishchi xodimlariga omadinglarni bersin. Endi Toshkentga kelganimizda ko'p kelib turamiz, xudo xolasa. Rahmat.